Altay'ın tömür meteoriti. Bununki en küçükleri mi? En küçükleri mi 4-5 kilo etrafı dikiliyor ya. Demişka sana bunun tömür meteoritinin zışlığı bize yukarı hem de bir mesele. Nemo? Bahası. Nurgun dostlarımız yukarı derecedeki meteoritlarını, zopinlerini görüp yukarı derecedeki meteoritlarını görüyorken meteorit degen vay mançı 1000 koydun aladıkken mançı 100 koydun aladıkken gramını dep bilip aladı. Enadaki bazı meteoritlar çıkıdı. Gramı bir koyuluk 5 moçellik manda meteoritlar çıkıdı. Vay onu görgenden keyin vay meteorit degen narsani pulga sulab ketibdi dep o'ylaydi. Esalar olsun meteoritning türi 40 ming xildan ortiq bo'ladi. Hozirgacha xalqaro tizimlangan meteoritning türi 40 ming xildan ortiq. Demak 40 ming xildan ortiq meteoritning 40 ming xil bahası var degan gap. Mana Altay'ın tömür meteoriti hammasiga qaranglar. Bu Altay'ın tömür meteoriti tunji bayqalgan vaqtida 2012-yili her gramı 900 koydun mangan. Çünkü bayqalgan miqdori intayin az bo'lganlik uchun shuningga bu butun dunyo tarqalgan narsa bo'lganlik uchun gramı shunchalik qimmat mangan. Keyin bagan siri jiq bayqalgan turdi, necha tonnalab bayqalgan turdi, hatto eng cho'nglari necha vaqtida 100 tonna bayqalganlar bor. Biz ko'rib bakmadik lekin ashunda bir gap so'zlar bor Altayniki. Bir tonna tashima. Demak bundan jiq qilsa bunun bahsi o muhimli tushidi. Çünkü bazarning ihtiyacı qiyinib bo'lgandan keyin bozorning ehtiyoji qangandan keyin bu narsalarniki ta'minlash ehtiyojini qondiramagan vaqtida yuqori ko'tariladi. Ta'minlash ehtiyojini yeshib ketgan vaqtida bahasi tabiiydan tushishga boshlaydi. Demak, Altayning tömür meteoriti hozirda jiq bizdimi jiq, boshqalarning qo'llaridami jiq, necha tonna bor. Demak, buning hozirgi bahasi 5 mo'chamdan boshlab bir ko'y atrofigacha bo'ladi, cho'ng kichikligiga qarata. Endi keyin Muşuma tömür meteorit qaranglar. Mana bir tömür meteorit. Mana Huangjin Tie olab ketgani. Qanda desa nurg'un odam shu masalani tushunmaydi. Huangjin Tie degan narsani tushunmaydi. Oltin meteorit devlab, seriq bir oltinga o'xshaydigan narsalarni meteorit deb avatadiganlar nurg'un menga. Huangjin Tie degan qanda bo'ldi desangiz, tömür meteorit aslida tömür meteorit yer shariga qo'ngandan keyin yillarning o'tishi bilan aptaplarning ko'ydirishi, shamollarning yalishi, yomg'ir yillarning tushishi bilan yomg'ir yog'di, shamol chiqdi, yomg'ir yog'di, shamol chiqdi, aptap chiqdi, yomg'ir yog'di, shamol chiqdi, aptap chiqdi, ko'ydiraverib, cho'lda turaverib, sizni 10 kun aptap qilib qo'ysangiz siz qaqshal bo'lib ketasiz. Mau meteoritni qaqshal bo'lib, mayatki rengi sağuç bir xil holatga bu sirtqi yer yuzida turgan holati sağuç bir rangga kirib ketdi. Ma'ni biz Huangjin Tie oltin rangga kirib ketgan tömür meteorit deb ataymiz. Demak, buning bahasi pinshans intay ma'vo shakli enandan onun qurilishi yaxshi bo'lganligi uchun shuningga bozordagi bahasi eng tuvallarning bu 50 so'mdan boshlangan bo'lsa, yuqorilarning 100 so'mgacha bo'ladi degan gap. Şununla nurgun dostlarımızdan kalısıdaki hata düşenç, şunundan körvasanlar buludu. Bir tan meteoriti görüp, milyon ağını görüp, meteorit acayip oldu ki de hemeden çölge çıktı, taş izlep jürüdüğanlar var. Adetki nurgun ketin baykalgan manda bir taş meteoritlarını baykap ekegenden keyin bunun gramını düşük ya 5 moçan satqanını kögenden keyin va meteorit degan narsani pulga mas'ulab ketibdi degan bir qarash bor. Ma qarash tutdi, xato qarash. Buniki yaxshisi bo'ladi, nachir bo'ladi. Oltinning shu, oltinning 4-9lik oltin va 3-9lik oltin va 80% chiqadiganlar va 50% chiqadi. Shuning persentiga qarab, andan keyin bahs hisobladi sizlar bozorda Situatkan altınlar şu 3-9 saplaş tuğan altın, 4-9 saplaş tuğan altın. Tabi altınlar 85%, 90%, 95% manda çıkıdı. Demek o altının bazadaki altın 3-9'lık altın 800 koy olan basa, o 75%'lik altın 700 koy, 600 koy etrafı mağdur degen. Şununla okşaş, şununla manıga qarta tushunchalar bo'lsin do'stlar. Meteorit havaskorlari yurak berib saqlanib beni qo'shmagan do'stlar qo'shib olgan ekan, imkos rayoniga qo'linglardagi toshlarni, mayli eski tosh bo'lamdi, qanday tosh bo'lsa, avatib qo'ysanglar, menga yarab qolsa, men ilishim mumkin, boshqalar yarsa, boshqalar ilishi mumkin.